Assalomu alaykum, hurmatli vodiy xalqi, Vohadiy aka ukalarimiz. Sizlarning e'tiborlaringizga yana o'zimizni qo'ramizdan bir to'rtta beshta sementallarimiz bor. Shularni obzorini qisqacha qilib beramiz akalar. Bizda bir dona limuzin, xo'p, 5 dona semental bor. Hozir hammalarini ma'lumotlarini bitta-bitta gapirib ma'lumotlarni beramiz. Birinchisi limuzin. Yosh oyliklari shu oy 6 oyga borib bormay 5 oydan. Buni narxi 30 million, ozmoz kami bor. Ikkinchi sementalimiz Novos, bu 6 oylik. Sherigi bu ham 6 oylik. Bir jup. Jupiga sotiladi. Bu bittasi, ma. Bunisi bittasi. Toza qonli semental Novos. Bularda narxlari 55 million kami bor. Endi mana ichkarida bitta hop 3 oyligimiz bor. Buni o'zim oqaman deb olib qo'ydim. Buni ham ishqibozi chiqib qolsa sotaveramiz. 6 oylik toza qonli semental, sog'lom. Yeb ishi joyida. Hamma yo'g'i manaman deganiga ham yoqaveradigan. Bu 32 million kami bor. 4 oyga yaqin yana bitta sementalimiz bor. Bu hozir mollar turgizgim kelmadi. Salqinda anaqa navestayda uxlashayotganiga turgizgim kelmadi. Buni narxi 27 million. Bo'lishi 27 million. Yana bir dona kattamiz bor. Yeb ichishi zo'r, sog'lom. Toza qonli semental. 7 oylik. 34 million ozgina kami bor. Limuzinimiz toza. Otasi ham, onasi ham toza qonli limuzin. Mana o'zi limuzinni farqiga boradigan akalarimiz bittada ko'rib bilishadi. Kallasidan, ko'zidan, tumshug'idan toza qonligini. Bu ikkita semental. Yana narxlarini aytib o'tamiz. 55 million ozgina kami bor. Jupiga sotiladi. Ikkalasi yosh oyliklari teppa-teng. Mana orqa tomondan ko'rinishlari. Pachka-pachka mollar. Endi biz ja u darajada bloger emasmiz. O'zimizni mollarni o'zimiz zerikanda video qilib turamiz xolos. Mana bu o'zimga olib qolaman deganim mana shu. Novoscha 3 oylik. Mana bu mana 6 oylik. Juda kelishganidan. Kallalari zavodskoy to'qol. Toza qonli semental. Hammasi sotuvda. Telefonlarimiz 94 499 02 00. 24 soat aloqadamiz. Mollar salqin joyda maza qilib yotishibdi.